Yo'llardagi harakat xavfsizligini saqlash mavzusidan uzoqlashmagan holda e'tiboringizni Andijon viloyatiga qaratmoqchimiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda jamoat xavfsizligi xizmati boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda yo'llarda to'y korteji uyushtirib, qo'pol qoidabuzarliklarni sodir etgan haydovchilarga nisbatan chora ko'rildi. To'y harakatlari ichida avtomobilni bezash, uni kelin-kuyov yasanganidek yasatish va unda signallarni chalib, 2 yoshni sayr qildirish uchun olib chiqish yoshlarning to'y kunida olib boradigan marosimlardan biriga aylangan. Ha, bu to'y korteji. Bu jarayonni ham 2 juft yoru do'stlari alohida qismga aylantirib yuborishmoqda. Ya'ni yo'llarda avtomobilda turli harakatlarni amalga oshirib, o'z xursandchiligini namoyish etishmoqda. Bu hayotiga xavf tug'dirishiga qaramay, Andijonda kuniga ketma-ket mana shunday qoidabuzarlik sodir etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'ldi. Yo'llarda ularning turli manyovrlari avtohalokatga sabab ham bo'lishi mumkin edi. Guruh-guruh bo'lib harakatlangan fuqarolar davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan ham yechib olishgan. Ularning bu ishiga munosib baho berildi. Xuddi shu holat ijtimoiy tarmoqlarda keng jamoatchilikning haqli e'tirozlariga sababchi bo'lganligi va ushbu holat yuzasidan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv o'tkazildi. O'tkazilgan surishtiruv davomida qoidabuzar haydovchilar aniqlanib, ularga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan qonuniy chora ko'rilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Do'stimizning to'yida tadbirda cho'xlik qilib qo'yibmiz. Bu holat qayta takrorlanmasligiga va'da beramiz. Bu qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Bunaqa ishda qilmaslikni maslahat beramiz. O'zlar uchun ham, oilalar uchun ham har tomonlama to'g'ri kelmagan narsalar. Chin tarafdan olgan mashinamda yaqin akamizni to'yiga borgandik. Yuruq-yuruq bo'lib zakzak qatnashdik. Bu holatda biz buna bo'lishini bilmagandik. Bu ishimizdan pushaymonmiz. Qoyalay bu narsani tahlil qilmaydi. Bu narsani xato ekanligini bilmagandik. Albatta kechirim so'raymiz, uzr so'raymiz. Sizlarga ham akalar tavsiyamiz, bunday ishlarni qilmasliklaringizni tavsiya qilamiz. O'ziga va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan avtomobil raqamlarini yechib olib qo'shimcha qoidabuzarlik qilganlarga Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati boshqarmasi xodimlari tomonidan tegishli tartibda chora ko'rildi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.